O'zi geometriya, uchburchakda burchaklar mavzusi 7-test. Demak, birinchi savolimizda ADE muntazam uchburchak ekan. Muntazam uchburchakda barcha burchaklarimiz 60 gradusdan bo'ladi. Demak, bu yerda ADE uchburchagimizda bu burchagimiz 60 gradus ekan. Mana bu to'liq A burchagimiz ham 60 gradus bo'ladi. 24 bo'lsa bu tarafimiz, demak bu taraf 36 bo'ladi. Endi bu yerdan ADS uchburchakning ichki burchaklar yig'indisini topadigan bo'lsak, alfa 60 plus 38 hamda 36 larning yig'indisi 180 gradusga teng bo'lishi kerak. Xo'p, demak yozaman. Alfa qo'shilgan 60 ga 38 98 va 36 teng ekan 180 ga. Bu yerdan alfani topsak, 180 dan 98 ni ayirsak 82, 82 dan 36 ni ayirsak 46 bo'ladi. To'g'ri javob B. Demak, alfaning qiymati 46 ekan. Keyingisi. Ikkinchi savolda B va C burchaklarimiz o'zaro teng. X bilan belgilayman. Nega? Sababiki ABC uchburchagimiz tenglik ekan. Va bu yerda ADC uchburchagimizda bu burchagimiz 60 ga teng bo'ladi. Sababiki bu 90 va 30 yig'indisi 120, demak oxirgi 3-burchakka 60 gradus qolyapti. Xo'p, endi bu yerdan alfa x ni topsak bo'ladi. Qanday qilib? Uchburchakning bitta tashqi burchagi hamda unga qo'shni bo'lmagan ikkita ichki burchaklar yig'indisi o'zaro teng. Ya'ni shu ikkala x ni qo'shsak, mana bu burchagimizga, ya'ni 80 plus 60 ga teng bo'ladi. Yozaman. Ikkita x teng ekan 60 ga 80 ni qo'shsak 140. Bu yerdan x ni topsak 70 ekanligi ma'lum bo'ladi. Xo'p, x ni topdim. Endi bu yoya burchagini hisobga olsam, 70 qo'shilgan 90 qo'shilgan alfa 180 bo'ladi. Bu yerdan alfani topsam 20 ga teng ekanligi ma'lum bo'ladi. To'g'ri javob A javob. Keyingisi. ABC uchburchagimiz muntazam uchburchak ekan. Demak, hamma burchak 60 gradusdan bo'lishi kerak. Bu burchagimiz 60 gradus, bu burchagimiz to'liq 60 gradus, demak bu yerda necha qolyapti? 18 qolyapti. Bizda qoida bor edi. Mana shu 3 ta uchburchakni qo'ysak, markaziy va o'rta burchakni qiymatini berish kerak edi. Xo'p, demak, mana shu qoidaga qo'yadigan bo'lsak, alfa qo'shilgan 60 ga 18 78 teng 90 ga. Ya'ni o'rtadagi burchak 90 ekan. Bu yerdan alfani topsam, alfaning qiymati 12 bo'ladi. To'g'ri javob A javob. Keyingisi, 4-savol. 4-savolimizda bizda aytayaptiki, BD teng DC ga deyapti va quyidagi burchaklarni beryapti. Bu yerdan birinchi topishim mumkin bo'lgan burchagim, hop, mana bu burchak. 40 ga 100 ni qo'shsak 140, demak bu yerga 40 qolyapti. Ya'ni hammasini qo'shsak 180 chiqishi kerak. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz. Hozir bu yerda ABD uchburchagida A burchagi bilan B burchagimiz teng bo'lganligi uchun mana shu chizig'imizni ham ikkita chiziqcha bilan belgilasak bo'ladi. Endi bizda qoida bor edi. To'g'ri burchakli uchburchakni gipotenuzasiga tushirilgan mediani uni teng 2 ga bo'ladi, ya'ni gipotenuzani 2 ga bo'ladi hamda uni yarmaydi. Mana shu qoidaga tushyapti. Demak, mana shu yerda to'liq A burchagimiz 90 gradus ekan. Demak, shunda bizda tenglik paydo bo'ladi. 40 qo'shilgan alfa teng 90. Bu yerdan alfaning qiymatini topsam 50 kelib chiqadi. To'g'ri javob B javob. Keyingisi. Hop, 5-savolimiz. 5-savolda xuddi hozirgi qoidani qo'llasak bo'ladi, ya'ni AEC yoki ACE uchburchagimiz to'g'ri burchakli uchburchak ekan. Mediani tushirilyapti. Demak, buni ham ikkita chiziqcha bilan belgilasak, ya'ni tengligini bildirish uchun teng yonli bo'lib qoladi. Mana bu burchagimiz 30 ga teng, bu burchagimiz C. Hop, 30 ketsa 90 dan bu yerimiz 60, demak bu yer ham necha bo'ladi? 60 bo'ladi. Hop, endi bunga qo'shni bo'lgan mana bu burchagimiz nechaga teng? 90 ga teng. Hop, bizdan alfani topish talab etilyapti. Hop, alfani qanday topsak bo'ladi? Alfani
Hozir bunday qilamiz. 30 bo'lsa, 60 bo'lsa 90. Tenglik 90 gradus, 30 gradus. Boshqa ma'lumot berilmayapti. Nima qilsak bo'ladi? Bu 90 kelyapti. AB teng ACga. AB teng ACga. Demak, yuqoridagi mana bu ma'lumotdan foydalansak bo'lar ekan. AB teng ACga deyilyapti. AB agar ACga teng bo'lsa, demak ABC uchburchagimiz tengyorli bo'ladi. Demak, mana bu joyimiz 60 gradus. Endi ikkita burchagimiz 60 bo'lsa, uchinchi burchakka ham 60 qoladi. Demak, alfa qo'shilgan 30 imizning qiymati 60 ga teng. Bu yerdan alfani topsam 30 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob B javob. Keyingisi 6. 6-savolda BEC uchburchakka e'tibor beramiz. Birinchi o'rinda bu yerda ham balandlik, ham mediani bo'lyapti. Demak, bu yerda bisektrisa deb atasak ham bo'ladi. Mana shu chekkan chiziqni. Xo'p, va bu qachon bo'ladi? Tengyorli bo'lganda yoki muntazam uchburchak bo'lganda. Hozircha tengyorli deb turamiz. Endi hozir bu burchagimiz 90, bu burchagimiz 40 ga teng. Demak, mana bu burchagimiz 50 ga teng bo'ladi. Chunki hammasini qo'shsak 180 chiqishi kerak. Bu burchagimiz ham 50 ga teng bo'ladi, chunki ikkalasi teng. Xo'p, endi bu hozirgi berilayotgan burchagimiz to'lig'i 100, bunga qo'shni bo'lgan burchagimiz 80 ga teng bo'ladi va bu yerdagi ABE uchburchagimiz tengyorli bo'lgani uchun bu joy ham 80 ga teng. Va bu yerda ABE uchburchagini uchburchaklar yig'indisini topsak, alfa qo'shilgan 120 emas, ikkita 80imiz 160 ga teng bo'ladi. Teng 180. Alfaning qiymati 20 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob A javob. Keyingisi 7-savol. 7-savolda ham ABC uchburchakka e'tibor beramiz. Mana shunda A burchagidan tushayotgan mediani ham balandlik bo'lyapti. Demak, bu bisektrisa ham bo'ladi. Demak, mana shu burchagimiz 40 ga teng. Bizda alfani topishimiz kerak ekan. Bu yerda ADC uchburchakka e'tibor bersak, ichki burchaklar yig'indisi 180 bo'lishi kerak. Mana shunda yozaman. Alfa qo'shilgan, xo'p, 40 ga 20 ni qo'shsam 60, 60 ga 90 ni qo'shsak 150 bo'lishi kerak. 150 teng 180. Bu yerdan alfani topsam 30 bo'ladi. To'g'ri javob E javob. Keyingisi 8-savol. 8-savolda bu bo'yicha aynan formula bor. Buni, ya'ni uchasini qo'shsa o'rtadagi burchakni berish kerak. Ya'ni o'sha tenglik qilsak, mana shu qoida bo'yicha alfa qo'shilgan 40 15 55 teng 90 ga. Bu yerdan alfaning qiymatini topsam, 90 dan 55 ni ayrsam 35 bo'ladi. To'g'ri javob B javob. Keyingisi 9-savol. 9-savolda bizda 4 burchak beryapti. AB teng ekan AD ga va DC ga va ikkita burchakni beryapti. Alfaning qiymatini topishimiz kerak ekan. Xo'p, demak men A dan C ga tomon to'g'ri chiziq tortib olaman. Ya'ni mana shu yerda chiziq tortib olishimiz shart. Endi keyingi qiladigan ishim. Hozir bu yerda ADC uchburchak hosil bo'ldi. ADC uchburchagimiz tengyorli ekan, demak, hamma burchaklari mana bu, ya'ni asosiy burchaklar teng bo'lishi kerak. 60 dan bo'ladi. Va buni inobatga olsak, bu muntazam uchburchak ekan. Demak, buni ikkita chiziqcha bilan belgilasak bo'ladi. Va keyingi e'tibor qiladigan jihatimiz, hozir bu A burchagimiz to'liq 110 edi. Bu yoqqa 60 ni bersak, demak bu tarafda 50 qoladi. Xo'p, endi ABC uchburchagimiz tengyorli bo'lyapti. Demak, mana bu burchagimiz ham alfa ga teng. Shunda buni ichki burchaklar yig'indisini topadigan bo'lsak, ikkita alfa qo'shilgan 50 teng 180. Bu yerdan
Alfani qiymatini topsam, 180 dan 50 ni ayirsak 130, 2 ga bo'lsak 65. To'g'ri javob E javob. Keyingisi. Hop, bu yerda birinchi e'tibor beradigan jihatimiz yuqoridagi 3 ta burchagimiz teng ekan. Demak, bularni x bilan belgilab olsak bo'ladi. X, ya'ni hammasi teng bo'lgani uchun bir xil qilib belgilab oldik. Endi A, B, C uch burchagini C burchagidagi tashqi burchagiga burchak ketadigan bo'lsa, ya'ni bu 100 ichkaridagi ikkita burchaklar ham, ya'ni bunga va bunga teng, ya'ni yig'indisiga teng. Yozaman. 3 ta x qo'shilgan 40 teng 100 ga. Bu yerdan x ni qiymatini topsam, 100 dan 40 ni ayirsam 60, 3 ga bo'lsam 20 ekan. Xo'p, endi biz A, B, F uch burchakka e'tibor qaratamiz. A, B, F. Ichki burchaklar yig'indisini topadigan bo'lsak, bu A, B, F uch burchakni nima bo'ladi? Ichki burchaklar yig'indisi 2 ta x hamda, ya'ni belgilab olaylik, mana 2 ta x 40 va alfa. Shularning yig'indisiga teng bo'ladi. X ning qiymati 20 ekan, demak 2 ta ximiz 40 bo'ladi. 40 ga 40 ni qo'shadigan bo'lsak 80. Ya'ni 80 qo'shilgan alfamiz 180 ga teng bo'ladi. Ya'ni 3 burchakning ichki burchaklar yig'indisi 180 ga teng. Alfa teng 180 dan 80 ni ayirsak 100. To'g'ri javob E javob. Keyingisi 11-savol. Xo'p, 11-savolimizda aynan formula bor. Ya'ni nima qilamiz? Mana shu holat bo'lsa, ya'ni o'rtadagi alfani topish kerak bo'lsa, qoida bor edi. Ya'ni katta burchakdan kichkina burchakni, ya'ni kichkina ayiramiz va 2 ga bo'lamiz. Shu alfaga teng. Alfa teng 80 minus 20 taqsim 2 bu nimaga teng? 30 ga teng. To'g'ri javob C. Keyingi savolimiz ham xuddi mana shu formulaga tushadi. Ya'ni katta burchak bu yerda 75, kichkina burchak 15. Xo'p, demak alfani qiymati teng ekan 75 minus 15 taqsim 2 teng. Xo'p, 75 dan 15 ni ayirsak 62 ga bo'lsam 30. To'g'ri javob A javob. Keyingisi 13. 13 da bizdan alfani qiymatini so'rayapti va yuqorida mana bunda, ya'ni K E bilan K S teng ekan. Xo'p, yaxshi. B K bilan B F teng ekan. Xo'p. Mana shunday ko'p chiqadigan bo'lsa, ya'ni hozir birinchi e'tibor qiladigan jihatimiz B F K. Mana shu uch burchakka qaratamiz. Bu tenglik bo'lganligi uchun mana bu burchagimiz 30 ga teng. 30 ga teng. Endi bunga vertikal bo'lgan burchak o'zaro teng, vertikal burchaklar o'zaro. Shunda bu ham nechaga teng bo'ladi? 30 ga. Va bu yerdagi S K E uch burchagimiz tenglik bo'lganligi uchun asosdagi burchaklarimiz teng. X bilan belgilaymiz. X bilan belgilasak 30 qo'shilgan 2 ta x teng 180. Va bu yerdan x qiymatini topsam 30 dan ayirsam 152 bo'lsam 75. Hop, 75 ekan. Demak, x qiymati 75 mi? Unga qo'shni bo'lgan burchagimiz 105 bo'ladi. Hop, endi men bu yerdan A, F, E mana shu uch burchakning ichki burchaklar yig'indisini topadigan bo'lsam, hop, alfa qo'shilgan 105 ga 135 teng 180 ga. Alfani topsam 180 dan 135 ni ayirsak 45 bo'ladi. To'g'ri javob A javob. Keyingisi 14. Xo'p, 14 da bizga aytayaptiki A D teng B D ga. Bu teng C D ga. Va bu yerdagi burchagimiz, ya'ni BDS burchagimiz 120 gradusga teng ekan. BAC burchagimizning qiymatini so'rayapti. BAC burchagimiz. BAC. Ya'ni mana shu to'liq burchagimiz nechaga teng? Xo'p, bu yerdan tenglik ekanidan foydalansak, bu yerda x deymiz, bu yerda ham x deymiz. Shunda x ning qiymatini topish mumkin. X ning qiymati
Demak, hammasini qo'shsak 180 teng bo'lsa, ikkita x qo'shilgan 120 teng 180. Bu yerdan x ning qiymatini topsam 30 ga teng ekan. Ya'ni 120 aytsam 60, 2 ga bo'lsam 30. X ning qiymati 30 bo'layapti. Xo'p, bu yerdan nimadir chiqarsa bo'ladimi? Nimadir chiqarish mumkin. 30. Xo'sh. Bu bo'yicha qoida bormi lekin, yo'qmi lekin? Mana shuni hozir biz bisektrisa deb olsak. Ha, to'g'ri. Bizda qoida bor edi, shu burchakni ichiga bo'lishadi. Ya'ni bisektrisalar bitta nuqtada kesishadi, bisektrisalar. Lekin ular o'zaro teng degan qoida yo'q-da. O'zaro teng degan qoida yo'q. Lekin bitta nuqtada kesishadi degan qoidamiz bor. Mana shundan kelib chiqadigan bo'lsak, bunimiz hozir bisektrisa bo'lib qoladi, x. Bu ham x bo'ladi. Bunimiz x bo'ladi. Ya'ni ikkita x'imiz 60 ga teng. Va bu javob B javobda turibdi. To'g'ri javob B javob. Keyingisi 15. 15 da belgilanmagan burchaklarni belgilab olamiz. Bu burchagimiz x, bu burchagimiz ham x, bu burchagimiz y, bu burchagimiz y. Endi keyingi qiladigan ishimiz bizdan alfani topish talab etilyapti. Xo'p, bizda yuqorida ma'lumot berilyapti. ABC burchagimiz 80, AED burchagimiz 110 ekan. Demak, nima qilamiz? AED uchburchak, ichki burchakning yo'qsini topsam, x plus y plus 110 teng 180 bo'ladi. Va bu yerdan x plus y ning qiymati 70 ekanligini topsa bo'ladi. Ya'ni x plus y ning qiymati 70 ga teng. Xo'p, endi x plus y ning qiymati 70 ga teng ekan. Endi nima qilsak bo'ladi? Ikkinchi tenglikni olamiz. Bu tashqi burchak va ikkita ichki burchaklar yig'indisi o'zaro teng. Mana shundan kelib chiqsak, x plus 80 teng ikkita y. Mana shu yerdan xo'p, x ni topsam, ikkita y minus 80 bo'ladi. Xo'p, bu yerda x o'rniga qo'ysak, jamisi 3 ta y bo'ladi. 80 ni qo'shib olsak, ya'ni o'ng tarafga qo'shib bo'lib o'tsa, 150. Va bu yerdan y ning qiymatini topsam, xo'p, 3 ga bo'lsak 50 bo'ladi. Xo'p, endi alfani topish mumkin. Qanday topamiz? Xo'p, 50. Ya'ni bu yerda qoida ishlatamiz. Uch burchakning bitta tashqi burchagi va unga qo'shib bo'lgan ikkita ichki burchaklar bo'lsa o'zaro teng. Mana shu qoidani ishlatsam, alfaga nimani qo'shim kerak? Y ning qiymati 50 ga teng. Nimaga teng bo'lar ekan? 110 ga. Demak, bu yerdan alfani topsam, 110 dan 50 ni ayirsak 60 bo'ladi. 60 bo'ladi. Demak, to'g'ri javob A javob. Keyingisi, oxirgi savolimiz 16-savol. Xo'p, 16-savolda. Xo'p, DCF. Mana shu burchak. Uch burchak. Asosiy burchaklar teng. X deymiz. Buni asoslarini y deymiz. Shunda hozir nima qilsak bo'ladi? Birinchi qiladigan ishimiz katta ABC uch burchakni ichki burchakning yo'qsini topamiz. Shunda x plus y plus 80imiz 180 ga teng bo'ladi. Bu yerdan x plus y ning qiymatini topsam, 180 dan 80 ni ayirsam 100 ga teng bo'ladi. Demak, x plus y 100 ga teng ekan. Xo'p, endi keyingi qiladigan ishimiz xo'sh, 80 bo'lyapti. Aytaylik, mana uni qanaqadir S burchak desam,
x plus y teng qo'shilgan s, ya'ni yoyiq burchak bo'lgani uchun bu to'liq. 1/80 ga teng bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Bu yerdan s ni qiymatini topish mumkin. S ni qiymati necha bo'ladi? X plus y 100, demak 100 ni qo'yadigan bo'lsak, bu yerga ayrilsa 80. S ni qiymati nechaga teng ekan? 80 ga teng ekan. Endi bu yerda mana shu FD uchburchak yoki DF uchburchagini ichburchagidan topadigan bo'lsak, xo'p, demak alfa qo'shilgan s ni o'rniga 80 qo'ysak, 80 ga 40 120 teng 180. Va bu yerdan alfani topadigan bo'lsak, 180 dan 120 ayirsak 60. Demak, to'g'ri javob C javob bo'lar ekan. Xo'p, demakki 7-testimiz ham yakunlandi. E'tiboringiz uchun rahmat.